Ularni sen o'ldirganmisan? Banzlar. Ojas. Befarq. Mana bu oq chuvalchang Arduni oyoq osti qilishga qo'yib berdi. Dars Tarksni qilmishlari shunday. Biz yakdilmiz. Chunki nochorlardan xalos bo'lib kelganmiz. Kuchlimiz, chunki kuchsizlikdan jirkanamiz. Shunday ekan, ularni qurt qumursqalardek ezg'ilab tashlaymiz. Bu banzmi? Yo'q. Bu oq primat. Yugurdik. Dars. Dars, menga qo'lingni ber. Qo'lingni ber. Yur. Ota. Ota. Dars. Dars. Hoy! Hoy! Bu yoqqa so'qir primat. Men bu yerdaman. Yana bittasini chiqar. Qara, otangni ayanchli o'limini tomosha qil. Yo'q. Seni holingni kechishini ko'raman. Sola, nega bunday qilding? Chunki menda otamning qoni oqyapti. Virginia!